assalomu alaykum, uzcard tadbirkor a'zolar, bugun sizlar bilan Blum loyihasi haqida multi akkauntlar qilish haqida bafurja gaplashib o'tamiz. Ushbu multi akkauntlarda klikerlar orqali biz pointlarni ishlab olishni, ko'proq ishlashni funksiyalarini hammasi ko'rib o'tamiz birgalikda. Albatta bu bot orqali amalga oshiriladi, hozir bir boshdan buni ko'rib chiqamiz. Demak do'stlar, kanalimizga obuna qo'yishni unutmanglar. Sizlar uchun foydali videolar chiqarishda biz imkonqadar harakat qilmoqdamiz. Demak, bugungi videomiz boshlashdan oldin kanalimizga obuna qo'yishni unutmanglar, Telegram kanalimizga. Sababi bot Telegram kanaliga yuklanadi, shu yerdan yuklab olib bemalol ishlatishingiz mumkin. Bu yerda kecha biz tashladik namuna sifatida, bugun tashladik. Shu yerda botni ishlash prinsiplari hammasi o'rgatilgan. Bugun sizlarga ana shuni bir boshdan ko'rib chiqamiz, do'stlar, nasib bo'lsa. Demak, ishni boshladik. Telegramdan tayyor bo'lgandan keyin yuklab olasizlar. Bu bot xuddi mana shunday fayl orqali yuklanadi, faqat zip faylda sizlarga tashlab beraman. Zip fayl orqali sizlar yuklab olasizlar bu narsani, keyin avtomatik tarzda nima qilib olasizlar, ishlatasizlar bu narsani. Bu bot hammasi. Demak, biz dalsha davom etamiz. Botni ichiga kiramiz. Botni ichiga kirganimizdan so'ng bot emas, faylni ichiga shu birinchi navbatda main degan tugmani bosamiz. Mana shu main tugmasini ishlatamiz. Boshqa tugmalarni bosib o'tirmanglar, ya'ni fayllarni boshqasiga kirib o'tirmanglar, faqat main tugmasini bosinglar. Iloj bo'lsa Visual Studio hamda Python'ni 3.0.3 versiyasini skachat qilmoq qo'yganlaringiz ma'qul, chunki ko'pchilik ishlamay qolishi ham mumkin. Demak, darsni davom etamiz. Shuni ichiga kiramiz bir marta. Bitta bosamiz. Xuddi mana shunda menyu paydo bo'ladi. Kliker ishlashi uchun biroz vaqt kerak bo'ladi. Avtomat tarzda xuddi mana shunda menyu paydo bo'ladi, do'stlar. Ana endi o'z buni ishlash prinsipini bir bafurja ko'rib o'tamiz. Bu uchun biz Telegramga o'tamiz. Blumni topa olamiz, Blumga kiramiz. Launch Blum degan tugmani bosamiz. Launch degan tugmani bosamiz. Buni chiqarib tashlaymiz. O'sha e'tibor beringlar. Ana endi Telegram desktop kerak bizga. Hech qanday boshqa Telegramlar bo'lmaydi, faqat Telegramni kompyuter versiyasi bizga kerak. Boshqa narsalar orqali ishlamaydi. Demak, birinchi navbatda biz qabul qila olamiz tokenlarimizni. Manda hozir 99 ta bilet bor, shu kunim bilan o'ynadi. Demak, e'tibor beringlar, mana bu bot, bu brauzerimiz. Brauzerni men o'chirib tashlayman. Yo, o'chirmaymiz hozircha. Telegram bitta joyini almashtiramiz. Bu birinchi turishga botdan keyingi o'rinda turish kerak, chunki so'nga yaqinroq bo'ladi. Ana endi e'tibor beramiz. Mana bu yerga ana shu tugmada Blum botni ishlashi uchun birinchi qayerda joylashganini ko'rsatishimiz kerak. Ya'ni Telegram undan keyin joylashgan bo'ladi. Biz bu yerga birni bosamizda enter tugmasini bosamiz. Ana endi biz terayotgan yulduzchalarimizni necha foizni yig'ishimizni aytadi. 140, 150 tagacha yig'ish mumkin va 100 foiz yig'ish mumkin. 100 foiz yig'saysizlar ban bo'lish ehtimol yuqori. Shu sababli 0.085 va 0.09 qilinglar. Lekin men sizlarga hozir bir bilan ko'rsatib o'taman. Birini bosamiz, enterni bosamiz. Ana endi bu yerda 1 bilan 2 so'rayapti. Endi aytib o'tay, mana bu 1 muzni ishlatamizmi yo'qmi deyapti mana. Muzni ishlatamizmi yo'qmi deyapti. Bu 2 esa muzni ishlatmaymiz deb savol beradi. Qaysi birini tanlaysan deb aytibdi. Shunga qarab o'zimiz buni tanlab olishimiz mumkin bo'ladi. Bu yerga bosamiz bitta. Man hozir ishlatmayman deb bosaman bitta. Xo'sh, mana bo'ldi. Ana endi e'tibor beringlar. Botni ishlashdan oldin play tugmasi bosiladi, keyin F6 tugmasi bosiladi. Fn va F6 tugmalari birga bosiladi. Xo'sh, F6ni bosganimizdan so'ng bot avtomatik tarzda ishlab ketadi. Hozir ana endi ko'rsataman. Man bu narsani birga hozir bosib qo'yaman bir martaga. Fn bilan F6ni bosaman. F6ni bosdim. Mana ochiq degan tugma paydo bo'ldi. Ishlayapti degan, mana ko'ringlar, ochiq. Turkchada bu turklardan olinma bu narsani. Shu ochiq deb, ana endi shu Fn F6ni qaytib bossanglar bot yopiladi. Ishlamaydi bot. Bot ishlamayib turibdi, kapal yopildi degan ma'noda turibdi. Endi shuni qaytib ishga tushirish uchun yana F6ni bosamiz. Ishladi. Ana endi biz Telegramni olamiz. Shu narsani ana ishlayapti bu uje. Ana endi bitta play tugmasini bosamiz, mana. Siraz ketirib bosamiz bitta, mana. Bot o'zi avtomatik tarzda ishlash boshladi, e'tibor bergan bo'lsanglarga. Hozir bu maksimal darajada yig'ishga harakat qiladi.
nimalar muzlan ishlatmaydi va o'rtada bombalarni ishlatib turadi. Chunki bombani ishlatmasangiz siz botligingiz 100% bilinib qoladi. Har 4dan 5 ta o'ynagan paytlaringizda qo'l bilan ham o'ynab qo'yinglar. Keyin bu ertaga akkauntlar ban olmasligini oldini olish uchun bu o'zi tugagandan keyin avtomatik boshlab yuboriladi. Telegram qancha yaqin tursa shuncha nima deydi ko'proq yig'adi. Hozir 165 ta yig'di. Yana o'zi agar botni Telegram yaqinroq ketirsak, mana yaqinroq, mana shunday yaqinroq ketirsak, yana ko'proq ishlaydi. Yanada ko'proq ishlaydi. O'zi ketdi ana, qarab turinglar. Bu safar o'zgina ko'proq yoki kamroq ishlaydi, bir-biridan farq qiladi. Botlar bir-biridan uzoqroq, mana botni ishlatdi, bombani ishlatdi o'zi Telegramga. Mana xuddi mana shunday tartibda ishlayveradi. 13 sekundda 163 ta yig'di. Sekinroq ishlayapti o'zi. Fikringizni kommentariyaga qoldiring. Agar tushunmasanglar, aloqaga chiqsangizlar, o'zim ulab beraman bemalol. Mana 154 ta yig'di. Buni hozir men botni to'xtataman. FN F6 ni bosaman, yana to'xtadi. Botni o'chiraman. Qaytib kiraman botga. Botga qaytib kiramiz. Xuddi shu funksiyalarni bir boshdan ko'rib chiqamiz. Mana uje avtomat tarzda Telegram username hammalaringizning ma'lumotlaringizni oladi. Birini bosamiz yana. 1. Bu yerda 0.008 ni bosinglar sizlar. 85 yoki shunaqa bosinglar. Foizni belgilaysizlar, 85% yig'adi. Ana endi men 1 ni bosaman. Ya'ni muzni ishlat degan. O'sha FN bilan F6 ni bosamiz va play degan tugmani bosamiz. O'zi ishlab ketadi, o'zini ishlamay qoldi. Ha, bo'ldi, ishlab ketdi mana. Bot bilan Telegram orasi uzoqroq bo'lgani uchun sal kamroq ishlaydi endi. Bir-biriga qancha yaqin bo'lsa, normal ishlaydi. Mana ko'rib o'tiribsizlar. Xo'sh, o'rtacha har bittasiga 200 tadan ishlab o'tiribdi. Telegramga bot yuklab qo'yiladi, bemalol siz chaqirib ishlatishlaringiz mumkin bo'ladi. Bu botni hech qanday muammo joyi yo'q hozircha. Agar yana takomillashtirmoqchi bo'lsak, yana ko'ramiz bu narsani. Mana 31 ta yig'di. Men botni to'xtataman. FN F6. Buni yopib tashlayman. Yana qaytib ishga tushiraman. Telegram bitta obuna etib beraman. Xo'sh. Ana bitta bombani bosaman o'zim, chunki qo'lni ham o'ynab turish kerak. Ana endi F6 ni bosaman. 1 1 3 2 FN F6. Mana. Sraz bosish boshlaydi. Qarab o'tirmaydi. To'xtamasdan bosadi. Ko'rdingizmi? 80 ta yig'di mana. Avtomatik tarzda bosib ketaveradi mana. Boshiga sal ishlash qiyinroq bo'ladi avtomatik o'ynashini, keyin esa doimiy ishlab ketaveradi. Mana bot bombani ham ishlatdi. O'sha aytgan Telegramni aytganimdek, bombani ham ishlatdi. Demak do'stlar, Bloom katta loyiha, juda mashhur loyiha. Investitsiya juda ko'p kiritilgan. Adel yana video qilaman vaqti kelsa agar shart emasligi aslida, chunki hamma yoq to'lib ketdi videolar. Bir xil narsani aytaverish ham odamga zerikarli bo'ladi. O'sha sababli faqat men autoklik kerakda video qildim. Ko'pchilik so'ragan uchun mana 91 ta yig'di. Buni mana shu tartibda yig'averadi do'stlar. Bugungi videomiz mana shu haqda edi. Agar ma'qul bo'lgan bo'lsa, kanalga obuna qo'yishni unutmang do'stlar. Videoni maksimal darajada tarqatishni unutmanglar. Xayr, salomat bo'linglar.